Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. 2.30 ga 1.30 pritsepimiz. Bu pritsepimiz narxi 8,5. Без решётка, паркоп lari bilan 2.30 ga 1.30, 8,5. 2 ga 1.30, решётка si bilan 8,5. Паркоп i bilan, паркоп lar o'rnatib qo'yib beriladi. Qanday mashina bo'lsa ham farqi yo'q. Паркоп lari bor. Taglari qalin лист. 2,5 ga 1,5. Taglari qalin лист. Mol ortish uchun, stol, stul. Xo'p, qanday og'ir ishlar bo'lsa qilaveradi, farqi yo'q. Bu pritsepimiz narxi 12,5. Паркоп lari bilan. Mana 2,5 ga 1,5 pritsepimiz. Poldan bolaligi 1,20 hammasini. Yana hurmatli eslatib o'tamiz. 2,5 ga 1,5 2 mos паркоп lari bilan 12,5. Xo'p, 2.30 ga 2 ga 1.30 паркоп bilan 8,5, 2.30 ga 1.30 без решётка паркоп bilan 8,5.